kim kimni yetaklab olib keldi bilmayman. Lekin har ikkalasam ikkita dugona bir-birilarga yaxshilik qilyapsizlar. Juda ham to'g'risi. Axloqlarim avariya bo'ldi-da, lekin ruhiy kasal bo'lib qolgan. Lekin bizni doktorlar ajratib olgan. Xo'jayin fermer xo'jaligiga bordim. Keyin juda katta qarzdorlik bo'lganda fermer xo'jaligidan. Keyin menga fermer xo'jaligini nom o'tkazib bergan. O'sha payt birga ishlaymiz deganda. Keyin nom o'tkazib ketib, Rossiyaga surib ketardi. Sizni nomingizga o'tkazib. Qarzi bilan qarang. Qonuniy ajrashgansiz. To'g'rimi? O'zi zakson o'tmaganman. Javoblagan ekansiz. Javoblagan ekansiz. O'sha paytda endi shunaqa. Xabar bo'lsin bilgan ekansiz-da. Yo'q, unda emas. Nima zakson o'tmaganmisiz? Bilmayman, men 24 ga kirgan qizingiz bor. 24 yildan zakssiz yasadingiz. Erkaklar nimadadir borishni xolamaydi. Go'yoki ular parishta, hamma ayib xotinda. Faqat aybdor ayollar bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lib qoladi, deng. Xotindan oldin meni so'rashdi. Uydagilarni opasi turib singlisini bermaymiz deb qarshilik qilishdi. 3 yil turmush qurdik, 3 yildan keyin aramizda farzand bo'lmadi. Shuna ajrashishga majbur bo'ldim. Shu sababli, ha? Bu ikkita ko'ngillar orasida bitta farzand, ikkita farzand bo'lsa, o'sha ko'ngillar farzandlarning hisobiga o'tib ketadi. Ana nega oila boshlanadi? Bitta Murat aka, qo'shnilarim bizni shotdi. Ana xolot. Qayrajon, o'ylanib qoldingiz-a? Endi tasavvur qiling, shu inson sizni onangiz-da, bunisi esa otangiz-da sizni muhokama qilishyapti. Uyingiz, na, o'zingiz uyingiz bo'lmasa, sizga birov tegmaydi. Qiyin, qiyin. Yor-yor ko'rsatuvda ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Oila ham va misoli bir qirollikka o'xshaydi. Er albatta qirol, xotin esa qirolicha. Albatta mana shu har ikkala shaxs bir tomonga qarab orzu niyatlari va tilaklari yo'nalgan bo'lsa, bu qirollikda hamma baxtiyor yashaydi. Biz Zo'r TV telekanali Yor-yor dasturi ijodkorlari o'z faoliyatimizni boshladik. Assalomu alaykum azizlar. Hammangizlar oilada ayollar qirolicha, erkaklar qirol bo'lib yashashni nasib qilsin. Assalomu alaykum aziz tomoshabin do'stlar. Ha, bejizdan bu o'xshatishni tashbihni keltirmadik, chunki hamisha ham agar oilada ayol gapiradigan bo'lsa, bunday oilada albatta parokandalik bo'ladi va nimalardir o'xshamay qoladi. Shuning uchun ham biz qirollikni erkaklarga topshirib qo'yaveraylik. Ayollar esa zimdan turib bu mamlakatni sekingina o'zimizning yo'nalishimizda tarbiyani davom ettiraveraylik. Chunki azaldan bizda shartda shunday bo'lgan. Biz esa kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Qayrajon Partiboyev 1968 yil Toshkent shahri Shayxontohur tumanidan. Qayrajonning aytishicha ayoli avtohalokatga uchragandan so'ng ruhiy jihatdan sog'lig'ini yo'qotganligi sababli u bilan ajrashgan. Hojiyaxon ismli bir nafar qiz farzandi bor. Qizi sobiq rafiqasi bilan birga yashaydi. Hozirda qurilish kompaniyasida qo'riqlash xizmatida. Qo'shimcha daromad sifatida xususiy korxonada ishlaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i Toshkent shahrida istiqomat qiladigan oilasiga mas'uliyatli mehr-oqibatli ayol bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayrajon, yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Toshkent shahridan qayerdansiz? Ibn Sinodan. Shayxontohur tumani. Domda turasiz? Ha, domda turaman. Nechchi xona domda? Otxona dom. Otxona? Ha. Otxonali ham bormi? Ukam bilan yashayman. Ikkalamiz. Ukingiz bilan oilasi bor uni. Ha, otxona. Ha, otadan qolgan merosda. Otxona dommi? Nechchi xona sizga tegishli? Hozircha bir xona o'zim uchun katta joyni olganman. Qayrajon, uylansam yana bitta xona olaman xudo xohlasa. Yo'qmi davlatdanmi? Yo'q, ukamda. Ama endi ikki xonasini berar uylansangiz, joy olib olarsiz. Qayrajon, necha yil yashadingiz ahli ayolingiz bilan? 11 yil. 11 yil yashadingiz, bir nafar bolangiz bor. Necha yoshda bolangiz? 24. 24 yoshda. 11 yil yashab ham ajralish mumkin ekanmi? Nima qilib ajraldinglar? Axloqlarim avariya bo'ldi-da, lekin ruhiy kasal bo'lib qolgan. Lekin bizni doktorlar ajratib olgan.
Avariyadan keyin ruhiy kasal bo'lib qoldim. Ruhiy kasal bo'lib qoldim. Men chaqalib anaqa bo'lganda. O'shaning uchun ajraldinglar. Hozir tirikmilar? Ha, tirik hozir. Qiz kim bilan bola? Onasi bilan. Onasiga buvisiga qaraydi, men xabar olib turaman qizim nima bo'ldi. Turmushga bermagansiz hal qizi. Yo'q, yo'q, endi 24 yoshda ekan-da. Xudo xolasi. Qonuniy ajrashgansiz. To'g'rimi? O'zi zakstan o'tmaganman. Ne yapabilgen egez? Ne yapabilgen egez? Uşu payetliğinde şuna kapatın. Kavarayı görsün bilgen egez de ha? Yok, undamaz. Ne demek zakistan unutmayan sonuç? Bilmiyorum ama ben... 24 yıl kırken kızıyız bu arada. 24 yıldan zakistiz yasa dedim. Kızı o yüzü familiyası gibi vergen misiniz? Yok, onasının familiyası da koyan o. Ana karay. Uçsam. Bana bitti yine farzantiyiz bu arayken. O farzantam sizin namizde yemez. Çünkü siz fıkhidiyadan unutmayansınız. Mayla, fıkhidiyadan unutmayan iken size. Nikah. Albatta bor. Albatta bor. Xo'p. O'sha nikoh o'qilgan paytda domla sizga tushuntirdimi, ayolni bemor chog'ida, sog'lom chog'ida doimo birga bo'lish kerak degan joy bormidi? Bor, bor. Men aytganman. Xo'p, nimaga endi tashlab ketdingiz? Uni ona ota-ona shuna qildi-da, lekin o'zi sog'lomini toping deb ana qilish. Yo, endi G'ayratjon, agarda u siz aytgandek ruhiy kasal bo'lib qolgan bo'lsa, qizingizni siz unga bermasdingiz. Qonun ham qizingizni ruhiy kasal onaga bermasdi. Bitta bir narsa o'xshamayotibdi-da. Bir tomondan uni onasi qaramaganda yoshligidan buzi qaragan. Yo, siz otasiz-ku, aytmadingizmi? Men farzandimni o'zim qarayman. Xotinim nogiron, kasal bo'lib qoldi. Bu bola menga kerak, demadingizmi? Yo, aytganman. Endi nima bo'lgan taqdirda ham xullasi ajrashganingizga 11 yil bo'ldi. Yo'q. 18 yil bo'ldi. 18 yil. Boshqa uylanmadingizmi? Yo'q, uylanmaganman. Uylansangiz, demak siz ukangizni uyida domda yashaysiz. To'g'rimi? Domda yashaysiz. Boshqa joyda yashamaysiz, o'sha yerda propiskam bor. O'sha yerda yashaymanda. Qiz-qo'bam. Ukangizni xotini chiqishtirmasa nima bo'ladi? Men chiqishtirmaydi, ular rozi-ku uylanish bunga. O bir xonadan ikkinchi xonaga o'tib qolsa nima bo'ladi? Ne mani xonamga o'tding, ne buyoqqa o'tding demaydimi? Yo'q, unaqa gap so'z bo'lmaydi, o'tdi. Ben düşünmedim. Uylangan paytingizda siz qayerga olib keldingiz ayolingiz? Shu bir xonagami? Kvartirada yashaganman. Kvartirada yashagansiz, o'sha yerda birga yashagansizlar. Keyin xotin ketgandan keyin kvartirani topshirib yubordi. Ukangiz uyga ketdi. Kasal kelayman deb turib tura qoling degan. Turib tura qoling degan. Lekin hozir siz uylansangiz, ukangizni xotini rozi bo'lmaydi. Bitta oshxonada ikkalasi yuradi, hammam bitta, hamma joy bitta. Juda qiyin bo'ladi, G'ayratjon. Joy olib undan keyin siz uylanishingiz kerak. G'ayratjon, o'ylanib qoldingiz-a? Endi tasavvur qiling, shu inson sizni onangizda, bunisi esa otangizda sizni muhokama qilishyapti. Bu bizani foydamizga emas. Albatta sizni foydangiz uchun. 53 yosh umrning yarmi deganida, tushunyapsiz-a? Mayli, bo'lgan ish bo'libdi endi. Lekin Xudo xohlasa albatta bugun mabodo ko'ngizga sal yoqadigani chiqib qolib, ko'ngliz ilinadigan bo'lsa, ukangizni endi ilohim Xudo insofini bersin-u, o'sha yanga bilan bag'rlariga olib, keyin bir yildan keyin agar haqiqatdan ham chin ma'noda jigarchilik qiladigan bo'lsa, akasiga bitta uy endi sovg'a qiladimi, yarmini to'lab, yarmini o'zini to'lashga berishadimi? Mana hozir juda ko'plab mahallalarga mablag'lar ajratilyapti, oilalarni barqarorligiga e'tibor berishyapti. Xo'sh, bo'lmasam azizlar, men yana bir marotaba Partiboyev G'ayratni sizga tanishtirib o'taman. 53 yoshdalar, Toshkent shahrini Ibn Sino tumanidan kelganlar, ajrashganlar, ajrashganlariga 18 yil bo'lgan. Bir nafar farzandlari bor, 24 yoshga kirgan. Ish joylari qurilish korxonasida qorovul hamda MDF eshiklar ishlab chiqarish korxonasida ishchi bo'lib ishlar ekanlar. To'g'ri ketdimi? G'ayratjon, ishchisi noto'g'ri ketmadimi? Biz esa kellikka nomzodimiz chaqiramiz. Xon Yo'ldoshova 1974-yil Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanidan Qarshi pedagogika kollejini tamomlagan, ikki marotaba oila qurib ajrashgan. Robiyaxonning so'zlariga ko'ra, birinchi marotaba majburan o'z istagiga qarshi turmush qurgan, ikkinchi marotaba oila qurganida turmush o'rtog'i katta miqdorda qarzdor bo'lib, Rossiya Respublikasiga qochib ketgan. Farzandi yo'q, hozirda umumiy o'rta ta'lim maktabida o'qituvchi bo'lib ishlaydi. Bo'lajak turmush o'rtog'i birinchi navbatda o'z oilasi uchun barcha qiyinchiliklarni yengishga tayyor, mard, mehribon inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat.
Qashqadaryo viloyatining qatidansiz? Dehqonovat. Necha yil yashadingiz turmush o'rtog'ingiz bilan? Men 2 marta turmush qurganman. 2 marta turmush qurgansiz, birinchisidan necha yil yashadingiz? 92-yil turmush qurdim. 92-yil chiqdi. 95 ajralganman. 3 yilda yashadingiz. Farzand bo'lmadi. Yo'q, farzandim shunday, men norozi ekanman-da. Ota-onam majburlab berganida norozi. Norozi bo'ldingiz ham 3 yil yashabsiz-u bolam. Necha yoshda edingiz o'sha paytda? 19 yoshga. 19 yoshda. İkinci marta qachon tegdingiz? 2-chi marta. 11-yil tegib, 13-yil. A 2 yil yashadingiz-da? Undan ham farzand bo'lmadi. Men farzandim shunda ajralganmiz. Xo'jayinim fermer xo'jaligiga bordim. Keyin juda katta qarzdorlik bo'lganda fermer xo'jaligidan. Keyin menga fermer xo'jaligini nomga o'tkazib bergan, o'sha payt birga ishlaymiz deganda. Keyin nomga o'tkazib ketib, Rossiyaga surib ketardi. Sizni nomingizga o'tkazib. Qarzi bilan qaray. Men bu qarzlarni yopdim. Bo'ynimga qarzni nima qilgandan keyin men u inson bilan yashashni xohlamadim. Siz qatdan pul olib to'ladingiz ularni? Men fermer xo'jaligini bankrotga nima qilganman? Bankrotga chiqarganman. Hozir o'qituvchi ekansiz. Nima fandan dars berasiz? Texnologiya. Texnologiyadan yaxshi ekan kasbingiz. Yaxshi, oyligingiz yaxshi? Yaxshi, xudoga shukr. Aka-ukalar bormi? Xudoga shukr, mana. Nechta akangiz bor, nechta ukangiz bor? İkita akam, üçte ukam bor. Hozir kimlar bilan yashaysiz siz? Onam, kichkina ukam. Onangiz kichkina ukangiz, uni oilasi. Ha, yaxshi. Xullasi, qaytib kelgandan keyin baribir yashashni taklif qilmadi xo'jayiniz. Endi taklif qilgan, menga ko'rinmasin deganman. 3 oy muhlat berdi, uni ham bir bola qilib olib keldim. Ajralmayman deyapti-ku, deydi. Meda bo'lim boshlig'i. Ha, ajralmayman, sudga berish kerak. 2 yildan beri yashamaymiz-ku, nima qilamiz bir narsani talashmasak? Farzand yo'q bo'lsa ajratib berib, keyin 3 yil muhlat bergan, hali muhlatda turamiz. Yana kim nima qildim? Tez ajratishga nima qilinglar? Ikki marotaba endi ajrashgan ekansiz-da. Shularni hammasini bir zuvalalab olib qaralganda ayol uchun o'zi oila nima? Nima desam bo'ladi, nima qilmadi? Bu matonatmi deyman-da. Endi bas bir ayollarga. Shunday. İki marotaba ham matonat qildingiz, lekin o'xshamadi, Robiyajon. Ba'zida haqiqatan ham ayollarimiz chin dildan Amina opa to'xtam aka harakat qilishadi, to'g'risida. Baxtli bo'lish uchun harakat qilishadi, mehnat qiladi. Lekin nimagadir shu erkaklar tomonidan shu narsachi na bir inobatga olinadi. Na bir o'shani qo'llab-quvvatlash bo'ladi-da. Endi shu eram ermi? Oliy ma'lumotli ayol, o'qituvchi, fikrlash. Men turmushlarimda men o'sha erkaklarni yomon demayman. Yaxshi insonlar birinchi turmushimda endi o'zim ketganman. Yaxshi insonlar bolalar yaxshi bo'lgan. Lekin umuman men ko'ngil qo'ya olmadim. Yoqtirmaganman. Ota-onangiz majburlab berganlar uchun birinchisiga ko'ngil qo'ya olmadingiz. Men qo'ymadim, yo'q. O'zingiz ikkinchisiga ko'ngil berib chiqdingiz, lekin u ham o'xshamadi. Yo'q, ikkinchisiga ko'ngil bermaganman. Men asosan biror nimaga hozir ko'ngil berib ko'rmaganman. Endi ikkinchisiga otam rahmatli aytardi, men bu yog'im bor, bu ham turmush qur degandi. Shuni keyin bilmagan holatda turmush qurganman. Yaxshi inson, men yomon demayman. Hech qachon yomon demayman. Demak, hozir ko'ngil joyda turgan ekan-da. Birinchisini sevmabsiz, yaxshi ko'rmabsiz, tiyibsiz. Ikkinchisida sal ko'yningizga qaramadingizmi? Endi yana shunaqa bo'lib qoladi-ku. Oldiga inson maqsad qo'yadi. Yo'q, maqsad qo'yadi. Maqsad qo'yadiga tavakkalni ham boshlaysiz-da. Yo'q, yana bitta narsa bor-da. Dunyoda ko'ngil bilan turmushga chiqib baxtsiz bo'lganlar qancha, Robiyajon? To'g'ri. Bu ko'ngil nimalarni sizga ma'qullatmaydi deysiz? Nimalarni istamaymiz ko'ngil? Nimalarni istamaydi deysiz bu ko'ngil? Men hozir mana shu yerni o'zidan masalan, voy, nimalarni hozir ko'nglim istayapti. Lekin inson bar o'sha ko'ngilni ham tizginga solib olish kerak. Bilish kerak. Agar bu ko'ngilni hamma ishni biz aytganlarni ro'yiga kiradigan bo'lsak, bilasizmi u? Nimalar bo'lmasdi. Shuning uchun ham ko'ngil deb qo'yilgan. Endi 3-chi marotaba ko'nglingizni berasizmi yoki yo'q, yana ushlab o'tirasizmi? Uni bilmayman hozir. Endi sizni oxirgi savol. Sizni ko'nglingizni oladigan va ko'nglingizga qaraydigan chin ma'noda ko'nglingizni baxtli qiladigan erkak o'zi qanday bo'lishi kerak? Keling, shuni bilaylik endi. Endi azaldan bizning endi momolarimiz 3ta erni nomini ko'tarish biz uchun isnod bo'lgan edi, singlim. Ming bor uzr endi. Uzr so'rab sizdan aytayapman bu gapni. Oilam deydigan erkak. Oilam deydigan erkak bo'lsin. Yana endi yolg'on surmaydigan.
Yolg'on gapirmaydigan? Yolg'on gapirmaydigan. Shu maqsadli maqsadini qila bilgan. Va eng asosiysi sizni ko'nglingizga qaraydigan. To'g'rimi? Men bir ko'nglimga qara deb birovni majburlamayman-ku, to'g'rimi? Bu ertaklarni kimga aytyapsiz? Kim ishonyapti bu ertaklaringizga? Siz o'ylaysiz, hozir baxtli yashayotgan insonlar yoki baxtli bo'lmasa ham shunchaki bir parcha qog'oz bog'lab turgan insonlarning hammasi ko'ngli bor uchun, ko'nglini hurmat qilgani uchun yashayaptimi? Hech qanaqasiga. To'g'ri, to'g'ri. Or nomus degan, andisha degan narsalar bor. Azaldan bizni xalqimizda. Oila muqaddas dargoh degan gap bor. Shunday momolarimiz bor. Umuman erkak kishidan yaxshi gap eshitmay o'tgan momolar bor-ya. Yashaydi. Azbaroy farzandlarining hurmati uchun o'tgan. Ayol kishida ham ko'ngil bo'ladi. Sinim. Ayol kishida ham, erkak kishida ham ko'ngil bo'ladi. Lekin bu ikkita ko'ngillar orasida bitta farzand, ikkita farzand bo'lsa, o'sha ko'ngillar farzandlarning hisobiga o'tib ketadi. Anan keyin oila boshlanadi. Ko'ngil ko'ngilga payvand bo'ladi-da. Albatta. Anan keyin oila boshlanadi. Agar urushsa ham, so'ksa ham ajrashib ketaymi desa, ikkita bolam bor edi. Buni sezadi, ikkita bolam bor edi. Buni sezadi, shu bilan hayot davom etadi. Ana. To'g'ri. Demak, ilohim kengi keladigan chin ma'noda hayotingizni ilohim daraxti bo'lsin-u, bu daraxtda ilohim mevalar berib, farzandlar dunyoga kelib, oilasi ilohim bog'lanib, chirmashib, Robiyaxon ilohim baxtli qiz bo'lsin ilohim endi. Robiyajon, qolva shirinliklar ilohim tezroq to'y bo'lsin. Hayotingizga shirinliklar olib kirsin. Sog' bo'ling. Kengi kellikka nomzodimizni chaqiramiz. Zargul Arabova 1980-yil Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan Qarshi pedagogika kollejini boshlang'ich ta'lim yo'nalishi bo'yicha tamomlagan, turmushga chiqmagan, kasb o'qituvchi, qo'shimcha daromad sifatida tikuvchilik qiladi. Bundan tashqari ajoyib she'rlar yozib ijod qiladi. Yor-yor ko'rsatuviga kelishdan maqsadi davlat ishida ishlaydigan, qalbi pok, vafodor insonni uchratib, hayotda o'z baxtini topish. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qashqadaryo viloyatining qatidan keldim. Chiroqchi tumanidan kelganman. Turmushga chiqmabsiz. Oilada nechta odamsizlar? Oilada 6 farzand. 6 farzand. 5 qiz, 1 o'g'il. Hammasi uyli joyli bo'lib ketishgan vaqtda o'zim. Siz eng kichkinasiz. Yo'q, mendan kichkina singlim bor. Turmushga chiqib ketdilar. Chiqib ketdi. Ha, o'zim rozilik berdim. Nima qildingiz? O'tiraverdingizmi? Yo'q, o'tirmadim. Opam bor edi. Opamdan oldin meni so'rashdi. Uydagilarni opastor singlisini bermaymiz deb qarshilik qildi. Siz turib singlingiz sayib ketdingiz. Men o'zimday bo'lmasin dedim. Endi vaqtini topsin. Qiz bolaga bir marta sevgim muhabbat baxt beriladi dedim. Xudoga shukr, Allohga shukr, ikkita o'g'ilchasi bor. Singlingiz nechinchi yilda turmushga? Singlim 89-yil. Yo'q, nechinchi yilda turmushga chiqdi? Singlim 2015 chiqdi. U singlingiz turmushga chiqqan paytda men 35 yoshga bo'lganman. 35 yoshga bo'lganman. Endi onam xatosini tushunib yetdi. Mana shu ko'rsatuvga bor, baxtingni, juftingni top dedi. Endi xatosini tushunib angladi. Ki o'zimning ko'nglimdagi son chiqmadi. O'zim o'qidim, ishladim. Xudoga shukr, Alloh menga shunaqa kasblarni berdi. Oliy ma'lumotlimisiz? Ma'lumotim o'rta. O'rta. Nimani tugatgansiz? Qashqadaryo pedagogika bilim yurtini tugatganman. O'qituvchi-ku, kasbdochiman. Ki ijodkorman. She'r maqola yozaman. Qani bitta she'ringizni o'qib bering. Lobar qizlarimiz uchun taqdir o'zi shunday narsaki, ikki yoshni birlashtiradi. Bir kun kelib qizgina seni o'ziga uyga olib ketadi, oq ko'ylakka solib ketadi. Sen ketarsan yoring yonida, go'xda kulib, go'xida yig'lab, ostonangda ota-ona ham sim-sim yig'lar baxtingni tilab. Baxtli bo'lgin qizginam endi, bir umrga yoring yonida, sirdoshiga aylanib qolgin. Asla bo'lma unga begona, qaynona yo'q, qaynotaning sen, orzu qilgan kelini bo'lgin. Unib usib o'sha hovlining bekasiga aylanib qolgin. Qanaqa insonni kutyapsiz? U endi davlat ishda ishlaydigan inson bo'lsa deyman. Yuragi pok. Yuragi toza, qalbi pok, iymonli, e'tiqodli. Uylangan yigit bo'ladi endi. Endi sevgi yosh masofa tanlamaydi. Birinchi o'rinda insonning qalbi go'zal bo'lishi kerak. Dunyo qarashi keng bo'lsin. Farzandi bo'lsa ham? Farzandi bo'lsa ham o'zimning tengim bo'lsin. Endi sevgi yosh masofa. Qashqadaryodan bo'lishi shartmi?
Endi buni xudoga ayon, bandaga gumon. Yaxshi ekan. Men taqdirimdan bilmayman, men shu 40iga ham 41iga ham chidadim. Endi menga ham hayot kerak edi. Ijod ish, mana davlatning ishi ham mana shu 20 yil ishladim. O'zingizga keldingiz. O'zimga kelganman. Endi qarshilik bo'lmaganda men 20 yil oldim baxtim topardim. Lekin juft xolangiz ertami kechmi topasiz. Davlat bilan farzandning ertakechi yo'q. Lekin men o'zim yoqinlarimni birinchi tanladim. Farzandning kechi yo'q-u, lekin farzand kechi bor. Kechi bo'ladi. Endi xudoni nimasida men qo'limda bo'lsa mayli 10 yil oldin ham ehtiyot bo'lib gapiring. Ehtiyot bo'lib gapiring. Davlatni oila qurishni kechi yo'q. Kechi bo'ladi. Bo'ladi, lekin kechi bo'ladi. Ma'lum sababda. Shuning uchun ham ilgari zamonlardan boshlab shu sal qizni bo'yi yetib, oila pomat kelardik. Ko'zga ko'rinib qoldiki 18-19 yoshga kirib darra uzatish kerak deyishadi. Bo'ng'raman, bo'ng. Hoyda barmoq qo'ymasdan. Yo, bundan tashqari ba'zi bir qizlar bor. Shu deydi, men birinchi o'rinda deydi, karyeramni qo'yib olaman. Deydi, karyeramni qilib olaman deydi. Xuddi bir dunyoni o'zgartiradiganday. To'xtavlar aka, kechirasiz-ku. Ming bor uzr, balkim orangizda shunaqalar bordir, tegib ketmasin. Xafa bo'lmasin. Xafa ham bo'lmanglar. Lekin bu haqiqat. Karyera bu keyin ham qilinadigan narsa, bu kechikmaysiz hech qachon. Agar bilim bo'lsa, zakovat bo'lsa, aql bo'lsa, karyera hech qayoqqa qochib ketmaydi, lekin oila qochib ketadi. Qochadi. Yaxshi insonlar ketib qoladi. Voris qolish kerak bizdan keyin. Farzandlar dunyoga kelsa, mana sekingina ular o'sib kelayotganda, siz ham karyeringizni karyera qilishi bilan omad ketib qoladi. Omad ketib qoladi. Bunaqasi bo'lmaydi. Baribir o'sha omad, o'sha qizni vaqtida kelganida 20dan to shu 30 yoshgacha harakat qilish kerak. Sarguljon, hamma narsangiz yoqdi. Shu ziragingizni ikki xil rangda taqqaningiz yoqmadida. O'zim rahmatli otajonimdan tabarruk bo'lganlar. Bunisini o'zim mana bu tikish qilamanda bo'sh vaqtlarim igna bilan quduq qazlagan qanday igna orqali tikish qilib insonlarga libos tikkanman. O'zim olganman. Albatta, u taqinchoqlar taqish sizni o'zingizda qolgan gap. Har bir insonning ko'ngli, lekin biz sizga o'zimizga nimani ilinsak, sizga shuni ilindik, singlim. Xafa bo'lish yo'q-a? Yo'q, xafa bo'lish yo'q. Men o'z jamoada ishlaganman. Achchiq chuchuk gapni o'rganganman. Men shu Zargulni gaplarini, so'zlarini va muomala madaniyatini shu o'zimizni eski momolarni muloyimgina, miskingina o'zbek ayollariga o'xshaydi. Hamma narsasi yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Ilohim, tez kunda shu baxt ham kelsin, zarchakday Zargulga yopishib olsin. Yopishsin. Mana sizga. Yangimiz holvalarimiz. Holvalarimiz. Tez kunlar ichida o'zingizni to'yingizga ham shunaqa holvalar kelsin ilohim. Eng asosiysi 41 yoshgacha o'zini saqlab yashang. Rahmat sizga. To'g'ri, har bir qizlarni ko'rdik. Singlim 19-20 yoshga kirib ham 16 yoshga yetdi. Hayot silsilasida tutolmagan qizlar bor. Ming rahmat sizga. Shunchalik bir motivatsiya bilan yashaydigan qiz ekansiz. Qashqadaryo shunday qiz bilan faxrlansin. Shu, men istardimki siz telefoningizni o'sha chiroqchi, kichkina joy emas u ham. Katta joy chiroqchi. Ha, kuchli katta joy ham. Katta joy. Ko'pchilik bilsin shunaqangi chiroyli, muomlali qiz borligini bilsin. Qo'shnilarim buzishyaptida, To'xtamurod aka. Qo'shnilarim buzishyapti. Buzmasa deymanda, men ham hayotda bir marta kelaman, ikkinchi marta kelsam, yangi yil oldi, bitmoqchi bo'ldi. Oyim aytdi, yangi yilning boshidan qil ishingni san dedi. 40gacha 41iga dedi. Lekin mana shuni yo'ldan ozdirdim. Bir kelinning qo'lidan choy ichishga bordim. Kelgan sovchilarni qaynatadi. Kelgan sovchilarni qo'shnilar aytishatgan ekan. Shunaqa ish bo'lmasin. Boqqan balo bor, o'sha yomonga gapirdi. Bilmadim men. Haqiqiy insan bo'lsa qo'shnilarni gapiga quloq solmaydi. Solmayman, parvoyim qilmayman. Har vaqt o'sha qo'shnilaringizni qizi bor, o'g'li bor, navarasi bor. Navarasi bor, qaytar dunyo bu. Ertaga navarasi, o'g'il navarasiga kelin topilmaydi, qiziga er topilmaydi. Mayna qiyurgan bilmaydi-da. Zargulxon, endi bu gaplar ana g'ibatchilar, qo'shnilar degan gaplar salgina bir eskirdi-da. Qaysi ma'noda? Qo'shnilarning dunyo qarashi ham o'zgardi. O'zgardi. Chunki mana siz qarang, ilgari zamonlarda qanaqa bo'lishgani, hozir qanaqa. Avval qanday to'ylar edi, hozir qanday to'ylar. Bularning hammasini bir agar solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, qanchalik zamonimiz o'zgargan. Keling,
Bugundan boshlab hayotga qarashlarimizni o'zgartiramiz. Hayotga qarash. Qo'shnilarga ham yaxshi gapiramiz. Ular yomon gapirsa ham yaxshi gapiramiz. Gapiraman, yaxshi. O'zingiz shunaqa motivatsiyali qiz ekansiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Men yo'l-yo'lga chiqdim. Xudo xohlasa ko'rasizlar, men hammadan baxtli bo'laman. Shularga aytdim, kelmadi-da. Mana men o'zi boshim kelmasa kelmasin, qo'yavering. Baxtli bo'lganingizdek alam qilib bo'lasiz. Sog' bo'ling. Bizga qo'ng'iroq qiling. Baxtimni topding deb. Ilohim, xo'pmi? Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Dasturimiz davom etadi. Biz esa keyingi kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Gulchohraxon Bahriyeva 1984-yil Qashqadaryo viloyati Koson tumanidan 3 yil yashab farzandsizlik sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Hozirda oziq-ovqat mahsulotlari savdosi bilan shug'ullanadi. Hayotda nimani to'g'ri deb bilsang, shuni qil, chunki bu hayot seniki degan so'zlarni o'zining shiori deb bilgan Gulchohraxon o'ziga o'xshagan tadbirkor, birinchi navbatda oilam, farzandlarim deb qayg'uradigan ishbilarmon insonga turmushga chiqishni orzu qiladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Qashqadaryoni? Qashqadaryo viloyati Koson tumani. Kosondan. Bu galgi yor-yor dasturini Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumani, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi, Qashqadaryo viloyati Koson. Ilohim, Qashqadaryoni hamma qizlar baxtli bo'lib ketsin. Aytganingizga savob. Gulchehraxon, nechinchi yoshda turmushga chiqdingiz? 23 yoshimda. Ha. 3 yil turmuş kurduk. 3 yıldan keyin aramızda farzand bo'lmadi. Shuna ajrashishga majbur bo'ldik. Shu sababli, ha? U uylanib bolali bo'lib ketdimi? Yo'q, harizgacha farzand ko'rmagan ekan. Ko'rmagan ekan, demak, unda ayb ekan-da. 3 yil ichida farzand bo'lmadi. Turmush o'rtog'ingiz uylanmadi. Hali ham farzandi yo'q. Yo'q. Demak, sizda farzand bo'lishi mumkin edi. Uylanmadim turmush o'rtog'im. Uylanmabdi. Uylanmasa farzand bo'lmaydi. Balki uylangandir. Ular uylandilar. Ana yana oila qurgandan keyin, mendan oila qurgandan keyin farzand bo'lmadi. Ana shundaydi. Xo'p, kimda ekan ay Gulchehra? Endi bilmadim. Tekshirtirdinglarmi? Siz tekshirtirdingizmi o'zingiz? Ha, o'zim tekshirtirdim. Sog'lomsiz. Bo'pti. Sog'lom. Endi unda bola bo'lmagandek. Qog'ozlar ham bor, Xudoga shukr. Endi bir xil erkaklar Muhabbatxon To'xtamurodjon tekshirtirmaydi o'zini. Erkakman deydi. Lekin hozirgi davrda ayrim erkaklar farzand ko'rmaydigan erkaklarimiz bor-da, tan olish kerak. Ayolini olib, 3 yil turibdi mana birga, jur, ikkalamiz birgalikda tekshirtiraylik deb bilib olish kerak-da. To'g'ri. Hech bu qanaqadir uyati yo'q. Erkaklar nimagadir borishni xolamaydi. Go'yoki ular parishta, hamma ayib xotinda. Faqat aybdor ayollar bo'lib qoladi. Shunaqa bo'lib qoladi-da. Bor tekshir desa, hattoki onasi ham qo'shiladi. Qarang. Boring kelin, tekshirtiring. O'zingizda ayb. Ha, oyjon, o'g'lingiz ham bor. Mani o'g'limda ayb yo'q. Ayb yo'q. Xuddi hamma narsani biladigan. Mana ikkinchi uylanibdi, bolasi yo'qmish. Har xil vaziyatlar tufayli farzand bo'lmasligi mumkin. Lekin mana shunday paytda endi qaynonalar shuni sekinlik yo'li bilan, ha, hal qilishi kerak. Bolam, boringlar, davolaninglar deb. Oilada nechta farzand sira? Biz hozir 7 ta farzandmiz. Opam, akalarim, men oxirgisi. Bular kim bo'ladiz? Mana o'rtog'im, dugonam. Dugona kelibdi mana bugun. Qani bir maqtab beringchi bizaga dugonangizni. Siz olib kelibsiz. Og'ir bo'lsin. Qo'li shirin, tasi shirin ovqatlar qilib beradi. Mehmonga borgan mehmondo'st. O'zingiz turmushga chiqqansiz. Yozim turmushga chiqdim. Farzandlaringiz bor. Necha yoshda turibsiz? 21 yoshda qizim. Nechta bolangiz bor? Bitta qizim bor. Bitta qizingiz bor, kamku? Ajrashib ketganman. 21 yoshda qizingiz necha yil yashadingiz eringiz bilan? Erim bilan uzoq 1 yil yashadik-da. 1 yil? Shu bilan yuribsiz. Shu bilan turmushga chiqmadingiz. Ota-onangiz bormi? Onam bor edi, 98 yilda berib qo'yganmiz. Vafot etdilar. Otam? Adamimiz yaqinda berib qo'ydik. Vafot etdi. Sentyabr oyida. Oilada? Oilada 2 ta o'g'il, 1 ta qiz, kattasi menman. Akalar bilan yashaysiz? Biz o'zi asli kelib chiqishimiz Xorazm. Yashnobod rayonida turamiz. Hozir Toshkentda turasiz? Toshkentda turamiz. Yaxshi. Sizning ismingiz nima? Iqbol. Iqbol? Chiroyli ism ekan. Necha yoshsiz hozir demak? Men 44 yoshimda, 77 yil. Ha, yaxshi. Nimaga yozmaymiz endi?
Bizni qo'limizga tushsangiz bo'ldi. Biz aniqlasak bo'ldi. Omini pa, men to'xtamadim, nimaga o'tiribmiz? Biz bir bog'laganmiz. O'zbekistonda beva ayol, beva erkak qolish kerak emas. Shuni hisobini olib o'tiribmiz. Bizning maqsadimiz shu. Eshitdingizmi? Yaqinda Zominda dam olib keldim, Omini pa. Endi yonimda kosmetologim va bir psixolog ayol. Muhabbat pa. Bor charchoqlaringizni yozishingiz mumkin, baqiring tog'larga qarab deshti. Baqirdim, niyatlaringizni ayting deshti. 2022-yilda ilohim bitta ham yolg'iz qolmasin, desam ikkalasi qarab turib, taqirsam ko'zda shunda duvda ko'p. O'zingizni gapiring dedi, yo'q, xalqqa so'rayapman dedi. İlohim yolg'izlar qolmasin, desam ikkalasi ham yig'lab yubordi. Men aytmoqchi bo'lganimki, biz uchalamiz va ijodiy guruhimiz hammamiz bir yoqqa mahkam kirishganmiz. Yer yuzida bitta yolg'iz qolgancha ishimizni davom ettiramiz. Siz ham yerga beramiz, siz ham ber. Siz ham baxtli bo'lasiz, siz ham baxtli bo'lasiz. Qizingizni ertaga yerga berib yuborsangiz, yolg'iz qolasiz-ku. Qolmang yolg'iz. Aka-ukaning qo'lida o'tirish jay yaxshi emas-ti. Gulchehrajon, eng asosiy bilasizmi nimaga xursand bo'lyapman? Kim kimni yetaklab olib keldi bilmayman, lekin har ikkalasi ham ikkita dugona bir-biringizga yaxshilik qilyapsizlar. Juda ham. To'g'risi. Albatta, baxt izlab kelibsizlarmi? Mana shu baxtingizlar uchun kurashishni ham bilishinglar kerak. Mana hozir yo deyapti Iqbolxon. Vaholanki, ajrashganingizga necha yil bo'ldi? 20 yil. 20 yil. Bir yil yashabdi. Bu har bitta o'tgan kuningiz uchun qanchalik javob berishingizni bilasizmi? Nimadan uyalasiz? Men chiqib turaymi? Yomon ish qilayotganingiz yo'q. Birovni erini tortayotganingiz yo'q. O'zingizga baxt qidirib, ertaga qizingizni uzatib olsangiz, yolg'iz qolmay. Mening yonimda bitta erkak bo'lsin, hamroh bo'lsin, mening yelkadoshim bo'lsin deb keldingiz. Nimasi uyat buni? Yana, Omina opa. Eng ko'p saraton kasalliklari yolg'izlikdan kelib chiqadi. Xudo ko'rsatmasin. O'sha qo'ni qo'shnilar bir kun gapiradi, ikki kun gapiradi, uch kun gapiradi. O'sha sizni gapirayotgan g'ibatchilar bir oy gapiradi. Lekin siz Xudo ko'rsatmasin, o'sha yomon otliq kasalxonalarda yotsangiz, qaysi biri kelib sizga g'ibat qilganlar yordam beradi? Qani menga bir og'iz ayting. Voy, gapingizga avvalambor qo'shilaman. To'g'ri gapirdingiz. Eskidan o'sha ota-bobomiz gaplarga o'zing uchun o'l yetim, go'r yetim deganlarda o'zi odamzod o'zi intilmasa, qo'ni qo'shni gapi o'yishasa emas u. Masalan, o'lib ketsak ham, misol qo'ni qo'shni yetta bir kun, voy sen anaqa bo'lsin, yo kasal bo'lsin, kez dardinga darmon bo'lay demaydi. Demaydi. Nabaro chuqur kovlashi bilishadi. Yaxshi qo'shni ham bor. Yaxshi qo'shninga yondash deydi, yomon qo'shnidan qoch deydi. Yashay. O'sha uchun ko'proq yaxshi qo'shniga qo'shni bo'lish yaxshi deyman. Intilganga toli yotib bekor ketmagan. Qizingizni ertaga turmushga bersangiz, kimni qo'lida qolasiz? Uyim, uyimda qolaman. Alohida uyingiz bormi? Bor. Aka-ukalar bilan turasiz-ku? Yo'q, aka-ukalar emasmi, o'zini uyi bor. Bitta o'zingiz qolasiz. Sizga hamroh kerakmi bo'lib? Kerak. Kerak. Demak, biz sizni hayotingizni o'ylayapmiz hozir. Shunda chiroyli, oydagina ayolsiz. 20 yildan beri o'tiribsiz uyda. Bitta yarimta kelib, aka-ukalaringizmi, qarindosh urug'laringizmi, qay nima qilib o'tiribsan? Sen mamunga turmushga chiqqin deb jon kuydiradimi? Kuydirmaydi. Mana biz uchalamiz o'tirib, jon kuydiryapmiz. Yo'q, noto'g'rimi, To'xtamurodjon? Muhabbatxon. Qanaqa deysiz-da? Keyin o'tgan safarda kelgan qizga o'xshab, kim seni majbur qildi, ota-onam majbur qildi, dedi. Endi meni majbur qildi. Siz aytadi bu qiz kim? Meni majbur qildi. Hojona turishga chiqarib oldi. Baxtli bo'lib ketsa so'ynasa. Ana. Bo'ldi. Gap tamom. Azizlar. Meni pirba davlatlarim shu keladigan har bitta inson uchun gohida tortishadi. Gohida o'sha tortishuvlarda bir tomon ana deb qo'yishadi xursand bo'lib. Xullas bularning niyati. Sen ham to'g'ri qilasan. Kim gapirdi? Gapirursiz. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Baxtingizni o'ylang o'zingiz. Sizni hayotingiz sizniki. Hech kim sizni boshingizdan o'tganini his qilmaydi. Hech qachon his qilmaydi. Hech qachon. Sizni o'rningizda bo'lishni hech kim xolamaydi. Lekin sizni o'rningizda bo'lishni agarda sezsa, men nima qotirim mana bu bechora qiynalib ketdi-yu deydi.
Yaşay. Demedi mi? Demek siz için kuyum muydu? Yaşa vattı mı? Avukatın ne vattı? Müte kızı vardı, makladı, ergi teyip, makladı, deydi. Şimdi gapırmasam gapıramam de. Bunge bir 50 yıl bovattı. Tokta Muratcan, 50 yıl da kaçtı. Bize institutumuzda, üniversitede yani yuridikskide, bir de ayağlı üstten gapırıştı de. Bilesin mi, yaşman. Bırakım uyaldım halginde gapıdan, lekin mağazında çaktım de. Bilesin mi, yaşadım. Şunda halge ayolga qarab uyalmasdan gapiryapti ya dedim. Rahmatli bo'lib ketdilar, xudoga joylar jannatda bo'lsin. Lekin keyin o'zim qotta bo'lganimda yetdimki juda to'g'ri gapirgan ekan. Sizning eringiz bormi dedi. Sizning xotiningiz bormi dedi. Sizga onson meni muhokama qildi. Juda to'g'ri. Men ham yashash istayman dedi. Hayron bo'lganman de qanaqa qilib gapiryapti bu deganman. Hozir men tushunyapman uni. Demak, hamma ikkinchi yarmi bo'lishini xolidi. Hamma baxtli bo'lishni istaydi. Hech kim bunga qarshi turishga haqqi yo'q. Na qo'shnilar, na qarindosh urug'lar, tegmagan yerga deyishga haqqi yo'q. Bundan tashqari, Amina opa, o'sha davrlarda ota-bobolarimiz va umuman qo'ni-qo'shnilarda bir chiroyli parda bo'lganda, bu pardani oti andisha va hayo bo'lgan. Bittasini qizi agar qaytib kelsa, shu qishloqda hattoki darvozadan tashqariga chiqastirishmagan. To'g'ri. Hay, yo peshikni ya. Darvozadan chiqma ya, uyat bo'ladi. Shu darajada mana shu parda hozir ko'tarilib ketyapti-da. Nima uchun? Odamlar chunki mana shu oilaga nisbatan qarashlari o'zgaryapti. Internet degan balolar kirib kelyapti jamiyatimizga. Buni yaxshi tomoni ham bor, yomon tomoni ham bor. Har xil narsani ko'rasiz. Dunyo qarashi o'zgaryapti yoshlarni. Oilaga bo'lgan har bitta yoshlarni qarashi turlicha boryapti-da. Avvallar ajrashishga hattoki uyat bo'lgan, shu erkaklarda ham, ayollarda ham. Hozirchi shunda tilini uchidan bir og'iz chiqib ketadi yomon gaplar. Bor deydi, palonsan deb qo'yishadi. Shuning uchun ham Gulchehrajon, eng asosiy singlim, yaxshi qilibsizlar bugundan boshlab o'zingizlar uchun qadam tashlashni boshlagan ekansizlar, yaxshi qilibsizlar. Xush kelibsizlar. Endi yigitimizdan so'raylik, savoli bormi? Qayrat savoliz bormi? Men gapirsam, savolim yo'q lekin. Bu yigitning ismi Qayratjon. Yoshlari 53da. Lekin o'zlari go'yoki kvartirada turarlar hozir, kvartirada. Lekin hayotni o'z joyiga qo'yaman degan niyatlari bor. Ishlari tayin. Mabodo ko'ninglar. Mayli, uy joy bilan mana bu hal qilamiz deydigan xayolinglar bo'lsa, shu G'ayratjonni sizga taklif qilgan bo'lardim men. Vaqtincha. Ha. Uy joy olganicha. Xudo xolasa 1 yillik keldi. Lekin hozir bir xonali uy bor, lekin keyinchalik uy qiladi degan harakati bor. Demak, ekraningizda Gulchehra Bahriyevani ko'ryapsiz. 38 yoshdalar, Qashqadaryo viloyatining Koson tumanidan kelganlar. 23 yoshda turmushga chiqib, 3 yil yashab ajrashadilar. Farzandlari yo'q. Kasblari savdogar. Va biz yonlarda kelgan dugonalarni ham kashf etdik azizlar. Iqbolxon Ortiqova aslida Xorazm viloyatidan, 44 yoshdalar. Ular ham ayni damda yolg'izlar. Iqboljon, ming bor uzr so'rab endi sizni tanishtirib yubordim endi. Xato bo'lmaysiz endi. Tezroq qizingizni Omina opa aytganlaridek to'xtamadikmiz. Hozir uzatganingizdan keyin kim bilan qolasiz? Birodar, u olib ketadi. Bitta o'zingiz uyda yolg'iz qolishingizni hech bir tasavvur qilyapsizmi? U yomon azob u. To'rtta devor yeb tashlaydi odamni. Ha. Tushunyapsiz-a? Endi Qashqadaryo viloyatidan boshqa joyda ham yashaysizlarmi? Qani ikkalaylarga bitta savol. Mabodo Toshkent boshqa viloyat. Omina xonaya, men bora uzr. Xabat opa uzr, kechirasiz, To'xta Muratiga uzr. Agar iloji bo'lsa Toshkent shahridan bo'lsa. Shahar bo'lsa, ha? Ha, yaxshi. Sizgachi? Sizga ham Toshkent shahri? Ha, bo'ldi. Toshkent Yashnobodda turar ekan. Bo'ldi. Yaxshi. Xo'p. Toshkent shahridan bo'lsa yaxshi. Bo'ldi. Bo'lmasam hozir qizlarimizga hozircha mana holvalarni berib turaylik tez kunlar ichida. İlohim, bularni ham uyiga. O ikkalasi ham kelin bo'lib kelasi mana. Kelin-da, ha, shuning uchun ham sovg'amizni ikkita qila qoldik. Ikkita qila qoldik sizga. Rahmat. Sog' bo'linglar, yaxshi qolinglar. So'z yor-yor dasturining kuyovlikka nomzodi Fartibayev G'ayratbekka. Qani mikrofonni oling endi. Nima fikrga keldik? Savol yo'q lekin aniq.
Oğuzum ben niyetim şu bir bölgemi topşiydi. Üçte mi? Dörtte çıktı. Dört bölge çıktı hazır. Bu olmadı mı? Makul lakin. Kaysi? Bir-birden yakışı. Kaysi yakışı. Kaysi yakışı. Siz özünüzü anakıyın İkbal Khan'ı anakası yakışı. İkbal Khan köprağı yaktı. Gaplaşıp görüyorsun. Gayret Bek. Çıkıp gaplaşıp görüyorsun. Gaplaşıp. Karayın. Bunu kızını hazır uzatasız. Ne bu? Uzatışı yoldan berasız. Ve hazırca uyda turuş için. Kiyinçelik uyalışız gerek. Ya bu... Ha. Albatta aytganingizdek, o'sha ukangizni uyda turgan bo'lsangiz, bu uyni ukasi balkim yordam berib bitta uyni. Yo, iloji bo'lsa, hozircha kvartiraga chiqib keting. Ukangiz joy olib beradi, birgalikda keling. Ijaraga uy olaman deng, agarda ukangiz bilan turib ukangiz. Xo'p, ajoyib, marhamat. Boring, gaplashing. Iqbolxon bilan bitta gaplashtirib ko'ringlar-chi. Demak, dasturimiz davom etadi. Xulosa qilaylik-chi. Endi hozir G'ayrotjon men bu qizni ko'rsin. Ikkinchisini. Tasadduban kelib qolgan Ipoljonni balki bir o'xshab qolar. Endi men bu Robiya qizga men tushunmadim. Aniq maqsadi yo'q uni. Hayronman 46 yoshda hozir mana kimga tiyasan, nima bo'ladi desa aniq javobi yo'q. O'ylab turdi 3 marta, 3-chi marta erga tiyish arafasida. Ko'ngil joyida turgan ekan. Ha, ko'nglim hali joyida deydi. Birinchi erga ko'ngil bermabdi, ikkinchiga bermabdi, endi 3-chiga beradimi yo'qmi odam? Yo'q. Xavotirda. Zargul yaxshi qiz. U ham muloyim, juda muloyim, yumshoqqina qiz ekan. Lekin baxtli qiladi shu. Baxtli qiladi lekin. Topib ketadi, hamma bilan ijodkor qiz ekan-da. Ijodkor ekan, she'rlarni ko'ring, to'qib tashlagan, onasiga ham, otasiga ham hammaga she'r to'qib, she'rlarni ham. Turmushga chiqmagan ekan, deb. Turmushga chiqmagan ekan, hamma narsasi yaxshi. 41 yoshda turmushga chiqmagan endi. Hali yetganimdek hamma harakat qilib, bir yoqadan bosh chiqsa, allaqachon tepib ketardi. Xo'p, keldi. Kelingchi G'ayratbek. G'ayratbek, qani mikrofonni oling-chi, nima bo'ldi? Tavde pishmadi, menimcha. Yo, u bu dugonamni olib kelganman, o'zim turmush chiqishga niyat qilib kelmaganman, deb javob berdilar. Mumkin, mumkin. Mayli. Siz aytdingiz, biz sizni ko'nglingizni istagini bajo keltirmoqchi bo'ldik, lekin o'xshamadi, G'ayratjon. Eng asosiysi sizdagi juda katta global bitta muammo, o'zingizni shaxsiy uyingizni yo'qligi. Bir xona, ukani uyi nomida. Ukani nomida, sizni nomingizdan mas'udim. Ukangiz nomida endi oka-ukacha oqibat qilib bitta xonada turib turaqa oka degan bo'lishi mumkin. Mayli siz ham ertalab ishga ketasiz, bir mardikorga o'xshab kechqurun qaytib kelasiz. Bir ovqatini qo'ysa yeysiz, uxlaysiz. Bu turmush qilganingizdan keyin o'zingiz alohida yashashingiz kerak-ku. Siz ukangiz uyga uch xonasini menga bersangiz bermaydi ikki dunyoda. Bu uy uni... Uni daje uni nomida emas-da. Kim uni? Hozir ana qilinmagan u ota adamning nomida qolib ketgan. Xo'p. Rahmatli adamning nomida qolib ketgan. Siz kichkina farzandmisiz? Yo'q, u kichkina farzand. Deganingizni aytaman-da. Siz ulushingiz yo'q. Yo'q. Nomini pa? Ikkalasi ham ulushi bor. Ota-onadan qolgan varislik huquqi hech kimga berilmaganmi? Meros qilib ukangizga tashlamaganmi joyini? Demak, ikkalavilarda baravar huquq bor. Lekin oilasi bor bo'lgani uchun unga ko'proq joy ajratiladi. Sizni o'tda yashash huquqingiz bor va bir xona yoki ikki xonaga ega bo'lish huquqingiz bor. Endi opa, shoshmang. Bu yerda hozir hech sharoitni hisobga olaylik. Agar buni sharoiti bo'lsa, qo'lida bo'lsa, ukasi ikki xona dom olib berish mumkin. Mumkin. Endi u olti xonani sotib bunga ikki xona berib, o'ziga to'rt xona ololmaydi. Ololmaydi. O'shanchi ukangiz bilan gaplashasiz. Oranglarda mulk bilan ajralib, aka-uka urushib qolmanglar-da. Ukajon, mana endi bitta turmush qurishim kerak, uylanishim kerak. Mana hozir bordim yor-yorga. Uy joyim bo'lmasa hech kim menga turmushga chiqmaskan. Shuning uchun keyin ikkalamiz bir yoqdan bosh chiqasiz, men uyli joyli bo'lib olay desangiz, ukangiz menimcha xo'p deydi. Yo'q bo'lmasa deysiz, ikkinchi variant. Albatta. 6 xonani almashamiz, 4 xona senga, 2 xona menga. 2 xona menga deysiz. Unga xo'p demaydi. Mayli akajon, mana sizga mam cho'pul, mana bu joydan birinchi to'lovini sizga deyishim mumkin. Undan keyin siz uylana olasiz. Inga keyin uyingiz naqd o'zingiz uyingiz bo'lmasa, sizga birov tegmaydi. Qiyin, qiyin. To'g'ri.
Hayratjon, doğru emas bu. Ming qara to'g'ri. Uy joy bormi, joyiz bormi deydi. Agar bir bizaga bir xilla kelganda shunaqa. Uy bo'lsa men ham ketaveraman shu ayollik ketidan degan. Erkak chekapmasdi u. Odamlar kuldi shuni orqasidan odamlar ustidan. Erkak kim bunaqa bo'lmaydi. Uy joyim bor. Uylansam mana yashaydigan joyim bor desa, men viloyatdan kelganmi, Xorazmdan kelganmi, Qashqadaryodan kelganmi? O'zingizdan 4 yosh, 5 yosh kichkinasi. Turmushga chiqadi, siz bilan turmush quroliydi. Masalan, bo'lishi mumkin, yolg'iz ayol, mana bu ayol yolg'iz ekan. Qizini turmushga bersa, bitta o'zi qoladi, misol uchun-da. Yolg'iz ayollar bor. Meni ro'zg'orimni tervatadigan bo'lsang, kvartplatalarni to'laydigan bo'lsang, mayli, uy joy olganimizcha birga yashab turishimiz mumkin deydigan ayollar ham chiqib qoladi. O'shaning uchun qarang. G'ayratjon, lekin bitta narsa bar biram. Ukangiz otlari nima? Ismi Sunnat. Sunnat ala? Barib Sunnat alaga xudo insof bersin ilohim. Sunnatjon, endi sulton suyagini xor qilmas ukam. Umrni yarmi o'tibdi-da G'ayratjon. Ota-onalaringiz o'tib ketishdi. O'tib ketishdi. Endi keling shu ota-onalaringizni ilohim ruhlari shod bo'lsin, chirqiramasdan shu G'ayratbekka alohida bir ikki xona yijmasa uyga tadorikni ko'rish kerak. Chunki yor-yor dasturga kelganlarning hammasi To'xtamurod akam chig'irlardan o'tadi. Agar uyi bo'lmasa, joyi bo'lmasa, bu qiyin masala bu. Endi aynan yana 53 yoshga kirib, 27 yoshda kelgan bir balani eslaysizlarmi? 5ta aka-ukasini hammasini uyli joyli qilib o'zi. Ana endi o'zimga uchastkani qilib deyapti. Endi o'ylanaman degan. To'g'ri, to'g'ri. Yigitni moli yerda, G'ayratjon. Shu piradachani ko'rdim. Ko'rganmiding? Ha, ana. Shu yerda o'tgan-ku. Ana, yashang. Demak, yana bir marotaba eslatib o'taman. Ayni damda ekraningizda Partibayev G'ayratni ko'ryapsiz, 53 yoshdalar. Toshkent shahrining Ibn Sino tumanidan kelganlar. Ajrashganlar, bir nafar farzandlari bor. 11 yil yashaydilar. Ajrashganlarga esa 18 yil to'ldi. Ayni damda 24 yoshar farzandlari bor. Lekin ahli ayollari bilan yashaydi. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Rahmat, salomat. Endi G'ayratjonga ham hali aytganimizdek yolg'iz ayol bo'lib qolsa uchrar, vaqtincha uy joy olganicha birga yashab turishi ham mumkin. Lekin baribir uy joyi bo'lmasa bironta ayol turmushga chiqishi qiyin. Ayollarni kelayotganlarning 60-70%iga uy joyli er kerak. To'g'ri. O'shaning uchun uy joyi bo'lmasa erkaklar eshitib ham qo'yaversin. Ovora ham bo'lib yurmasin unaqa. To'g'ri. Shunaqa uy joyi bo'lsa, marhamat, yoqqani unga bir-biriga ma'qul bo'lsa, turmush qursin, biz qursin bo'lamiz. Yomon yigitga o'xshamaydi har holda. Yo'q, o'xshamaydi, yomon yigit emas. Yomon emas. Yomonlik qiladigan yoshda ham emas-da. Mehnatkash har holda. Dastur boshida keltirilgan o'sha tashbih hali ham yodingizdadir. Oila bu qirollikka o'xshaydi degan edik. Endi qirolki o'zini bir makoni bo'lmasa, mamlakati bo'lmasa, u qanday qirol bo'lishi mumkin? Mana shu gapni o'zi menimcha Telegram qasida o'tirgan va ayni damda G'ayratjonga o'xshagan bir insonlar uchun menimcha maktab bo'lsa ajab emas. Bejizga piri badavlatlarimiz aytishmayapti. Siz yor-yor dasturini taqlatib kelyapsizmi, qadrli erkaklarimiz, kuyovlikka nomzodlarimiz? Albatta o'zingizni ma'lum bir maskaningiz bo'lishi kerak. Chunki bu o'sha erkakni o'zini bir mamlakati bu. Demak, ilohim bugun har bir oilalarda qirollik qilayotgan qirollar kabi baxtli bo'lib yashash, saodatli bo'lib yashash va albatta har ikki dunyo saodatiga ega bo'lish barchamizga nasib etsin deb ko'pga emas, ertangi didor qadar omon bo'ling deymiz azizlar, xayr. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.